Bola nega tez-tez kasal bo'ladi? Aslida har oy kasallanish bu immunitet yomon degani emas. Ko'p hollarda sabab boshqa bo'ladi. Birinchi sabab uyquni yaxshi emasligi. Bola nechalik yaxshi uxlasa, miyasi tinch bo'lsa, bolada immunitet shunchalik yuqori bo'ladi. Ikkinchi sabab bolani har doim yopiq uyda saqlash, ya'ni steril muhit hech qachon bolani immunitetini ko'tarmaydi. Bolani immuniteti tashqi muhitda hosil bo'ladi, ya'ni tashqi muhitda bola moslashgan sayin immunitet yaxshi shakllanadi. Uchinchi sabab ortiqcha dori. Ya'ni bola ozgina shamollashsa, biza antibiotiklardan foydalanishimiz, palapartish, turli-tuman dorilarni bolalar berib tashlashimiz natijasida bola organizmini kurashuvchanligini sustlashtirishimiz hisoblanadi. To'rtinchi sabab bu temir yetishmovchilik holatlari. Ya'ni bolada kamqonlik holatlari bo'ladigan bo'lsa, bolada tez-tez kasal bo'lish holati uchrashi mumkin. Eng katta xato nima ekanligini bilasizmi? Bunda eng katta xato onalar sababni aniqlamasdan turib bolani immunitetini ta'sir qilishi, ya'ni turli-tuman immunitetni ko'taruvchi vositalarni foydalanish hisoblanadi. Agar bolangizda tez-tez kasallanish holatlari kuzatilib turgan bo'lsa, bemalol konsultatsiyaga yoziling. Konsultatsiyada biz ko'riklardan so'ng sababni aniqlagan holda bolangizga to'g'ri yordam beramiz.